Sotiga katta, lekin narxi arzon hovli qidirayotganlar uchun yaxshi variant. Yangi Toshmiy postigacha 2 km Ko'ksaroy mahallasida joylashgan 207 sotik hamda bu yerda 3-3 sotikli hovlilarimiz sotuvda. Hovlilarimiz 5 xonadan iborat. Qani, ichkari bilan tanishamiz. Mana kirishlar bilan bitta mashina qo'yishga joy bor. Bu yerda mana burchakda tapchanga joy bor. Mana hovlimiz o'rtasida agarod, landshaftning zonalarimiz bor. Bu burchakda letni sanuzel joylashgan. Asosiy kirish joyimiz bu yerda. Bu yerda kuxna, kuxnaning tagida podval. Bu esa mana letni sanuzel. Tayyor. Hovlimizni ko'rib turibsizlar, juda ham chiroyli, yorqin rangli tanlangan. Kelinglar podvalga tushib ko'ramiz. Mana podvalimiz juda ham keng. Ana endi uyimizni ichkarisi bilan tanishamiz. Kirishlarda kengina hol keladi. Mana keng hol, o'ng qo'lda kuxna, chap qo'lda gostinniy zal, ro'parada sanuzel hamda spalniyalar joylashgan. Kelinglar o'ng qo'ldan boshlaymiz. Bismillah. Mana bu kuxna, kuxna juda ham keng. Bemalol kuxnada o'tirsangiz bo'ladi. Mebelga tayyor bo'lib turibdi kuxna. Bu yerda isitish tizimi mana shu burchakka qo'yilgan dux kontrli kotel. Kuxnani ro'parasida esa gostinniy zal, mehmonxona joylashgan mana. O'ng qo'ldan boshlasak, bu yerda bitta spalnikimiz joylashgan. Xonalar chalaga qop-qorong'i bo'lib qolmaydi, chunki orqada balkoncha bor, havo aylantirish uchun xonalar qop-qorong'i bo'lib qolmasligi uchun. Buning yonida esa bitta detskiy spalnik bor. Mana. Bu yerda esa umumiy sanuzel joylashgan. Mana sanuzelimiz juda ham keng. Ro'parada mana dushli kabina, unitaz va mana rakvina. Bu yerda ham mana bitta spalnikimiz bor. Detskiy spalnik mana. Buning yonida esa родительский спальник, katta spalnikimiz bor. Mana orqa balkonga chiqadigan joy hamda buning ichida bitta sanuzel bor. Mana. Mana bu orqa balkon. Mana havo aylantiradi, xonalar qop-qorong'i bo'lib qolmaydi. Eslatib o'taman, Toshkent tumanida joylashgan hovlimiz 207 sotik, yonidagisi 3-3 sotik. Sotikka qarab narxlari ham o'zgaradi. Narxlari yaxshi, juda ham. Yangi Toshmiy postigacha 2 km Ko'ksaroy mahallasida joylashgan, hamma qulayliklarga ega. Atrofida magazin, kafe, restoranlar hammasi bor, masjidlar bor, maktab, bog'chalar bor. Hovli haqida fikrlaringizni kommentariyaga qoldiringlar. Qiziqqanlar bo'lsa, sotmoqchi bo'lganlar bemalol qo'ng'iroq qilinglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.